Chiroqchi tumanidagi Davtosh qishlog'i Galabek mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli bo'lib, olis qalqama hududida joylashgan. Ayni payt bu manzilda 1292 ta oila, 962 ta xonadon bo'lib, aholi soni 5 million 550 kishiga yetgan. Xuddi shu kengliklarda istiqomat qilayotgan zamondoshlarimizning bugungi yashash tarzi, ularning o'ziga xos qadriyatlari, orzu-istaklari barchaga qiziq. Bu yerda amalga oshirilayotgan ezgu va xayrli ishlar, bo'layotgan o'zgarish va yangiliklardan siz aziz tomoshabinlarni ham voqif etish niyati bizni ham ko'rsatuv tayyorlashga undadi. Davtosh qishlog'idan tabiat ham o'z ne'matlarini ayamagan. Unga yaqin joyda joylashgan qalqama suv ombori va undan kelayotgan ob-hayot tirikchilikning asosiy manbasi hisoblanadi. Odamlarning katta qismi shu borliqdan foydalanib, tomorqasini gullatib, ro'zg'oridan baraka topayotgan bo'lsa, yana kimlardir yer ostidan artizan quduqlarni qazdirib, shu orqali ekin-tekin ishlarda bardavom bo'lmoqda. Hozirda 875 ta xonadon egalari o'z tomorqasida kunlik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan barcha sabzavot, poliz mahsulotlarini yetishtirayotgani quvonarli. Hozir 1,5 gektar yerga tarvuz ekilgan. Oila va ikkamiz bu yerga birinchi o'zi ko'chat taxlaganmiz. 1400 ta ko'chat taxlagan bo'lsak, shundan 1200 ta ko'chat nahal ekkan. Mahalla shu 1200 ta tarvuzdan bittadan tarvuz olganimizda 1200 ta tarvuz chiqadi. Misol uchun 1200 tani 10 mingdan sotgan tarvuzimizda ham 120 million daromad qilamiz. O'tgan yil ham xuddi shunday 1,5 gektarga ekkanmiz, daromadi yaxshi bo'lgan shu. Tirikchiligimiz shu mana shu tarvuzlar orqasidan, orqada bog'imiz ham bor. Shu yildan boshlab tomchilatishni yo'lga qo'ydik. Bu suvni tejaydi, elektr energiyani tejaydi. Ishchi kuchini tejaydi. Mana shu mehnatimiz orqasidan oilamizni boqyapmiz. Mahalla hayoti bilan yaqindan tanishar ekamiz, ko'chada bekor yurgan kishiga ko'zimiz tushmaydi. Aytishlaricha, bu yerlik aholi halol mehnat qilib, hayot zavqini surishni yaxshi ko'radi. Shuning uchun bo'lsa kerak, odamlarda tadbirkorlik ishtiyoqi bir-biriga havas qiladi. Yangilik ko'rsa quvonadi, chorasiz qolsa yordam beradi. Biri yeng bo'lsa, boshqasi yoqa. Ana shunday ahillikda yashayotgan zamondoshlarimizning o'tayotgan har bir kunida bir olam hikmat mujassam. Ana shunday ahillik tufayli mahallaning bo'yi basti, uning infratuzilmasi o'zgarib, kun sayin chiroy ochayotgani shundan. Masalan, qisqa fursatda 8,5 kilometr asfalt qoplamali yo'llar barpo etilgani, 624 ta xonadon markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlangani, 349 ta elektr tarmog'i ustunlari yangilangani amaldagi ishlarning mantiqiy davomi deyish mumkin. Qurilish bunyodkorlik ishlaridan yana biri bu odamlarning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilishdir. Shu niyatda o'tgan yaqin orada bir emas, ikkita ko'prik qurilib, foydalanishga topshirilgani ko'pchilikni quvontirgani rost. Ushbu ko'prik endi uzoq yillar aholi turmush farovonligini yanada yaxshilashga xizmat qiladi. Aholimizda asosiy direyveri shu qonchilik chorvachilik, o'zi tomorqasiga ekib xonadonlardan daromad olib kelmoqda. Bizni mana shu hozir hech qanday bizni tuman markaziga borib bozorlik qilishga ehtiyoj yo'q. O'zimizda hamma sharoitlar yetarli, bozorlarimiz bor. Mana shu bozorlarimizga borib bozorlik qilib keladi. Aholimiz juda jivs. Mana bu yil biz aholilarimiz o'zlari jipslashib ko'chalarni obod qildik. Fuqarolar bilan birgalikda trotuar qildik, bolalarga qulaylik bo'lish uchun. Kanda shu mahalla avtobuslar qurildi. 10 km ichkilar shag'allashtirildi. 3 km beton yo'l rejalashtirilgan. Hozir qiladigan ishlarimiz ko'p. Mana shu kam ta'minli oilalarga shu o'zimiz aholi tomonidan, homiylar tomonidan, keyin qolaversa tumanimiz hokimi tomonidan berilgan yordamlar bilan aholini kambag'allik qatlamini keskin kamaytirdik. Barini o'zi bizni aholimizni va xonadonlarimizda 85% odamlar o'zi ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Mana shu hammamiz o'zimizni yo'nalishimiz bo'yicha ishlab ketyapmiz. Mana ijtimoiy xodimimiz aholidagi yotib qolgan bemorlar holidan xabar olib kelyapti. Biz bilmaganlarni borib, misol uchun bilib kelyapti. Hammasini xotin-qizlarimiz ham xotin-qizlar bilan shug'ullanyapti. Temir daftardagi
xotin qizlarimizni, ayollar daftarida xotin qizlarimizni ko'pini shulardan chiqarib yordam qilib kelyapti. Bir martalik yordam qilyapti, mashinka bilan yordam qilyapti. Mana shu hokim yordamchimiz ham, misol uchun tadbirkorlar, tadbirkorlikka yo'naltirilyapti. Shu hammasini uylarni oldiga partizan quduq, issiqxonalar qurdirib kelyapti. Aytadigan bo'lsak, bunday misollar juda ko'p. Hammasi xalqimizga yordam qo'lini imkon qadar cho'zib kelyapmiz. Mahallaning hokim yordamchisi joriy yilda qariyb 100 ga yaqin fuqarolar bandligini ta'minlash bo'yicha tashabbusni qo'lga olgan. Shu maqsadda fuqarolarni oilaviy tadbirkorlikka yo'naltirish, kredit olishda ko'maklashish, subsidiya ajratish orqali qo'llab-quvvatlash yo'lida tuman hokimiga har gal yangi loyihalar bilan murojaat qilib, mavjud muammolarni bartaraf etish yo'llarini izlamoqda. Bu sa'y-harakatlar besamar ketmayapti. Odamlar bilan muloqotni to'g'ri yo'lga qo'yish natijasida qo'shimcha daromad topish istagida bo'lgan fuqarolar soni 784 nafarga yetgani yuqoridagi fikrlarga asos. To'g'rida, qachonki har bir oila ishli bo'lsa, mahalla tinch, yurt yanada obod bo'ladi. Qayerda odamlar hayotiga e'tibor, e'zoz bo'lsa, o'sha joyda o'sish, rivojlanish ko'zga tashlanadi. Bugun 687 ta xonadonda chorva mollari parvarishlanayotgani bu ish oilalarning to'kinligiga, qolaversa bozorlarning sifatli sut va go'sht mahsulotlari bilan ta'minlanishiga xizmat qilyapti. Xalqimiz azaldan chorasiz qolgan kishiga yordam ko'rsatishni olijanoblik deb bilgan. Bugun ana shunday savob va yaxshilikka yo'g'rilgan ishlar mahalla ahlining yo'qolmas qadriyatlariga aylangani kishini quvontiradi. Hamma zamonlarda ham elning og'ir kuniga yaraydigan, unga yelkadosh bo'ladigan mart va tanti, xotam misol himmati baland qahramonlari bo'lgani kabi, ayni damda bu mahallada ham ana shunday ibratga loyiq izgu amallari bilan elning ori, bori uchun fidoilik ko'rsatib kelayotganlarga har qancha tasanno aytgan keladi. Shu mahalla fuqarosi bo'lgan Xushimov va Shahnozaga saxovatpesha insonlar tomonidan mana bunday zamonaviy uy-joy qurib berilgani hayratlanarli. Rosti, hozirda farzandlari bilan baxtli yashayotgan zamondoshimizning o'zi ham bunday shinam va keng hovlida yashayman deb o'ylab ham ko'rmagan bo'lsa kerak. Mana ahillikning mevasi, mana hamjihatlik va mehr-oqibatning mustahkamligi. Men sizni farzandim uchun mana shunday sharoit yaratib berganingiz uchun ham juda xursandman. Xursandligimni ichimga sig'tira olmayapman, xursandman. Bunday sharoit qurib beradi deb sizni ham o'ylamagandim. Hozir unchalik yaxshimas edi, lekin yaxshi bo'lmasa ham lekin baribir o'zini bara kimekan. Bundan juda ham xursandman. Kengashli to'y tarqamas degan hikmat bejizga aytilmagan. Shuning uchun ham yangitdan nikohdan o'tib oila qurayotganlar orasida ajrim yo'qligi, yoshlar bilan bog'liq jinoyatlarning kuzatilmayotgani mahallada ishlarning to'g'ri yo'lga qo'yilganligidan dalolatdir. Bugun bu manzilda yashayotgan 2694 nafar xotin-qizlar hayotini yanada yaxshilash, ularning muammolarini bartaraf etishga qaratilgan ishlarda xotin-qizlar mas'ulining olib borayotgan ishlari bilan qiziqdik. Bu yerga 3 yildan beri ish faoliyatimda olib boraman. Xotin-qizlar soni 2550 ta bo'lib, shundan ayollar daftariga kiritilganlar soni 78 tadan tashkil qiladi. Bunda hozir shularga qanchadan qancha prezidentimiz tomonidan yordamlar qilindi. Ayollar daftariga kirganlar 78 tadan tashkil qiladi. Shundan biz hozir hammasiga yordamlar ko'rsatdik. Bir martalik moddiy yordamlar prezidentimiz tomonidan berildi. Uy-joyga muhtojlarga uy-joylar qilib berildi homiylar tarafidan. Bu xonadonimiz Xushima Shahnoza xonadoni bo'lib, bu kishiga homiylar tarafidan chiroyli uylar qurib berildi. 5 nafar farzandi bo'lib, bu kishini boquvchisini yo'qotgandi. O'zlarini o'zgarishlari ham juda ham yaxshi. Farzandlari 5 nafar farzandi bor. Mahalla tarafidan biz hamisha hol-ahvol so'rab turamiz. Bularni kamchiliklarini bartaraf qilishga harakat qilib turamiz. Xotin-qizlarimizni hozir birinchi toifasi, ayollar daftarining birinchi toifasidagilarga 10 nafarga bandligini ta'minlash maqsadida 10 nafar xotin-qizlarimizga tikuv mashinalari berilib, ularni ish bilan ta'minlab band qildik ularni. 3-chi toifamizda boquvchisini yo'qotganlarga mana bunday ko'rkam uylar qurib berilyapti. 4-chi toifamizdagilarga bir martalik moddiy yordamlar ko'rsatildi. Bizda hozir Galabik MFI'da ajrimlar soni deyarli yo'q desak ham bo'ladi.
To'g'ri, bitta ikkita bo'lib turgan, ular ham hozir bartaraf qilindi, yarashtirildi, oila muqaddas ekanligi tushuntirib olib borildi, muammolar hal etildi va yarashtirib qo'yildi. Yana bitta fuqaroimizni 2 nafar farzandi bilan ajrim yoqasiga kelib qolgandi. Uni ham biz to'g'ri oila muqaddas haqida to'g'ri tushunchalarni olib bordik, ularni yarashtirib qo'yilib, hozir baxtli oilalardan bittasi bo'lib yashamoqda. Yana bir gap, ayni paytda mahalla hududida 2 ta maktab joylashgan bo'lib, bu ta'lim maskanlarida o'quvchilarning sifatli ta'lim olishlari uchun munosib sharoitlar yaratib berish doimiy diqqat e'tiborda. Ayniqsa mana bu mazkur maktabda o'quvchilar qatnovi ko'p bo'lgani uchun qo'shimcha binoga ehtiyoj sezilgandi. Shuni hisobga olib, bu yerda navbatdagi qurilish ishlari jadal sur'atlarda olib borilyapti. Quruvchi muhandislarning aytishicha, ushbu inshoot yangi o'quv yiligacha tayyor holga keltirilib, o'quvchilarga bayram sovg'asi sifatida topshirilar ekan. 700 yillik o'rinli o'quvchi o'qiydigan o'quvchilar bor edi. Ular 2 smenada o'qiydi. Mana shu prezidentimizni, tumanimizni rahbar, hokimning tashabbusi bilan yangi maktab qurildi. Bolalarimizga juda ham qulay sharoit bo'ldi. Bir smenada 700 o'rinli bolalar bemalol o'qib ketaveradi. Bir smenada 360 o'rinli qo'shimcha bina qurildi. Zamonaviy uslubda mana jihozlari kelgan, nasib qilsa 1 sentyabrdan bolalarimiz o'qishni boshlaydi. 1 sentyabrdan mana shu maktabimiz ishga tushirilib, bolalar o'qishni boshlab davom etkazadi. O'zimiz mahallamizda 4 ta uy bog'chalari bor. Har bir o'rindan 50 tadan o'rin 200 ta bolalar bog'chada tarbiyalanadi. Bolalar maktabga tayyor bo'lib kelyapti. Shu mahallamiz aholisi jipslashib kunidan 160 metr yo'llar qurildi, ko'chalarda ko'cha chiroqlar qurildi, 160 metr kanal qurildi, 2 ta ko'prik qurildi. Aholimiz unoq bir-birimizni jipsdan tashqari ko'chamizga, ichki ko'chalarga 10 kilometrlik shag'al to'ktirilib, aholimiz uchun juda qulay sharoitlar bo'ldi. Shu kecha kunduzda mahallamiz ko'rkam obod mahallaga aylandi. Buni hammasi yurtimiz tinchlik. Qishloqning kelib chiqishi eski dev tashlaydi, dev tosh bo'lgan. Devday toshlar bor yerda odamlarimiz, katta-katta odamlarimiz o'sha yerda bobolarimiz bizlardi, bobolarimiz, otamizning otalari shu yerto'ladan uy qilib, o'zlari bir yurtlarda yashasa, mollari bir yurtlarda yashab shunday hayot kechirgan. Davtash qishlog'i kengayib, shuna kattarib ketavergan sababli boshqa qishloqlardan ham sharoit yaxshi bo'lganligi uchun el ko'payib, mana shunday qishlog'imizda aholi soni 4800 pastga 5000 taga yetdi. Davtashimizdan juda ko'p olimlar chiqqan. Masalan, To'ra Nafasov shu Davtashda tug'ilib, shu yerda yashab, Qarshi davlat universitetida 50 yildan ko'p ishlab, 30 dan ko'p kitob yozgan. Bu elimizda qancha gapirsak oz, xalqimiz to'y qilib elga ko'p qari beradi, olish beradi. Ko'p palvonlar bu yerda mehnat palvonchilik qilgan. Yangi O'zbekistonning mustaqillik bayramini yangicha mehnat zafarlari bilan kutib olishni ahd qilgan zamondoshlarimizning o'tayotgan har bir kuni yorug', tuni nurafshon. Ana shunday hayotning quvonch va tashvishlarini aridek ahil bo'lib, baham ko'rib, ertangi kunni pok niyatlar bilan qarshi olayotgan zamondoshlarga har qancha havas qilsang arziydi. Bu esa kishiga yashamoqlik baxti naqadar totli ekanligini anglatgandek bo'ladi.